Oliy Majlis Senati axborot siyosati va davlat organlarida ochiqlikni ta'minlash masalalari qo'mitasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligining sohaga oid qonunchilik ijrosi va o'z faoliyatining ochiqligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi axborot eshitildi. Ta'kidlanganidek, agentlik faoliyati ochiqligi va shaffoflikni ta'minlash borasida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilgan. Xususan, ochiq ma'lumotlarni rasmiy veb-saytga joylashtirish bo'yicha Kadastr o'z veb-saytining yangi dizayni ishlab chiqilgan va to'liq ishga tushirilgan. Yangi saytda interaktiv xizmatlar soni ko'paytirilgan. Davlatimiz rahbarining 2021 yil 16-iyundagi farmoniga asosan ma'lumotlar har chorak yoki doimiy ravishda yangilanib borishi belgilangan. Biroq tahlillar agentlik faoliyatida ochiqlikni ta'minlash, ochiq ma'lumotlar sifatida joylashtirish ishtirilishi kerak bo'lgan ijtimoiy ahamiyatga molik ma'lumotlarni ochiq ma'lumotlar portali va o'z rasmiy veb-saytida joylashtirib borish ishlari talab darajasida emasligini ko'rsatmoqda. Majlisda yer munosabatlari bilan bog'liq sohaga oid qonunchilik ijrosini ta'minlash holatiga ham to'xtalib o'tildi. Sizga berilgan ma'lumot bo'yicha, demak, Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 13 avgustdagi Andijon viloyatining Asaka va Shahrixon tumanlarida ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqni e'tirof etish to'g'risidagi 520-sonli qaroriga muvofiq Andijon viloyatining Asaka va Shahrixon tumanlarida ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqni e'tirof etish yuzasidan vazifalar belgilanib, hozirgi kunda belgilangan topshiriqlarni amalga oshirish chorasi ko'rilganligi aytib o'tilgan. Natijada esa Asaka va Shahrixon tumanlaridagi ishchi komissiya a'zolari tomonidan jami 104 ta mahalla fuqarolar yig'inlaridagi egalik huquqini e'tirof etish bo'yicha belgilangan mezonlarga mos kelishi tasdiqlangan 7391 ta turar joylarning yer maydonlariga nisbatan ijara huquqi, bino inshootlariga nisbatan mulk huquqi xalq deputatlari Andijon viloyat deputatlarining mahalliy kengash sessiyalarida yig'ilishda ko'rib chiqilganligi tasdiqlangan. Fuqarolarning ko'chmas mulk obyektlariga bo'lgan huquqlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish va undagi muammolarni bartaraf etish. Mazkur topshiriqni ijrosini ta'minlash maqsadida 2021 yilda Vazirlar Mahkamasining 520-sonli qarori ijrosini ta'minlash uchun Asaka va Andijon shahrida sinov tariqasida 150 ta mahallalarda xatlov ishlari amalga oshirildi. Mazkur 150 ta mahallalarda 113 mingdan ortiq fuqarolarga tegishli ko'chmas mulk obyektlar to'liq xatlovdan o'tkazildi va mazkur obyektlarda 15 yil davomida fuqarolarimiz tomonidan to'liq oshkora 15 yil soliq to'lab kelganlari 17 mingga yaqin obyektlar aniqlandi. Mazkur obyektlar to'g'risidagi ma'lumotlar viloyat kengashi tomonidan tasdiqlanib, viloyat hokimining qaroriga asosan mulk huquqlari e'tirof etildi. Shuningdek, senatorlar muhokama jarayonida davlat organlarining ochiqligini ta'minlash, jamoatchilik nazoratini samarali amalga oshirish har qachongidan ham muhimligini ta'kidladi. Tizim qanchalik ochiq va shaffof bo'lsa, mansabdor shaxslarning jamoatchilik oldida hisobdorlik hissi, qaror qabul qilish jarayonida mas'uliyati oshadi. Demak, bugungi islohotlar jamoatchilik davlat organining nafaqat amalga oshirayotgan ishlarini, balki kelgusidagi rejalarini ham bilishi, nazorat qilib borishi shartligini talab qilmoqda. Muhokamalar jarayonida bildirilgan taklif va tavsiyalarni inobatga olgan holda qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi.